Assalomu alaykum, do'stlar. Mana Chevrolet 2 litrli yog'larimiz bor. Ko'ramiz mana. Yog'lar assortiment bor, tomatlar. Muhtasham. Mana семечка yog'lar, rohatijon zo'rlari kelgan mana. Hamma qidirib yurgan lazzatlarimiz bor, Doniya originallar. Novvotlarda zo'ri mana, Xorazm shakarda bo'lgan. Kelaveramiz. Guruchlarda o'ta dahshatlari bor, lazer dezralarda, sinovdan chiqqanlari, ziravorlar, bodringlar, sovun sodalarimiz bor. Guruchlar o'ta kuchlilar, rohatijonlar ham zo'r mana. 90 mingdan qilib rohatijon, hammada 100 ming. Bizda 90 ming so'm. Choylar assortiment bor, guruchlar, rishton lazer, cho'ng'aralar bor mana. Assortiment jo'ydarilar. Kelaveramiz, arzon qilib beramiz. Manzilga keladigan bo'lsak, Oltiariq dehqon bozori ichida, Lochin uy do'konida. Qo'ldan kelganicha arzon qilib beramiz. Rahmat. Kommentariy yozib, layk bosib ko'ramiz. Keng tarqalsin, iltimos.